azizlar, dastur davom etadi va albatta menimcha ana shu kassetalarda hozir biladigan tomoshabinlarimiz juda ham ko'p. Men olganda hozirgi mehmonimiz esa sizga bir yaxshi kayfiyatni ulashadi, bir o'zlarini bir sarguzasht voqealarini aytib berib, sizga qaysidir ma'noda motivatsiya bo'ladi degan umiddamiz. Nimagaki, haqiqatan da sarguzashtni yaxshi ko'ruvchi inson hisoblanadi. Bilasiz-a, Izaxon, ular kimlar ekanligini? Albatta. Aslida o'zlari xonanda, lekin mana shunday o'zlarini mana shunday sarguzashtni yaxshi ko'rganliklari uchun qolaversa, mana shunday dunyo kezib O'zbekistonning do'rig'ini dunyoga tanib, dunyoni bilasizmi qanday kezadilar? Mana odatda sayohatga nimada borasiz? Samolyotda yoki bo'lmasam qulay avtobuslarda yoki bo'lmasa yengil mashina avtomobillarda borasiz. Ular velosipedda boradilar. Demoqchisizki, ular ovozlari bilan yuraklarni titratgan bo'lsalar, ruhiyatlari bilan, velosiped bilan, demak, masofalarni bosib o'tganlar. Shunday juda ham g'ayratli inson, ular bilan suhbatlashsangiz, ana kuchingizga kuch, shijoatingizga shijoat qo'shadi-da. Ularni studiyamizga taklif qilsak, demak, xonanda, mana shunday shijoatli inson, sport ustasi, demak, Xursand Sherovni studiyaga taklif qilamiz azizlar. Ular bilan bo'ladigan suhbat juda qiziq bo'ladi. Ko'ring. Ismlari ham quvonchli. Albatta. Xursand aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Keling, marhamat. Keling. Xush kelibsiz. Ko'rib xursand bo'ldik. Xursand aka, bemalol joylashib oling. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Kayfiyatingiz yaxshimi? Zo'r, a'lo. Velosipedda keldingizmi? Nimada keldingiz? Velosiped tashqarida. Tashqarida turibdimi? Juda yaxshi, albatta. Xo'sh, tomoshabinlar bilan salomlashib oling, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin do'stlar, aziz muxlislar. Zangori ekran orqali sizlar bilan ko'rishganimdan bag'oyat xursandman. Salom Toshkent degan edik. Bugun meni taklif qildilaringiz. Sizlarga katta rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Xursand aka, mana biz sizni o'zi oldindan yaxshi taniymiz va yana studiyaga kelishingizni bilganimizdan so'ng birozgina internet tarmoqlarda yangiliklar nima bo'ldi ekan deb yuzlandikda. Juda ham shijoatingiz balandda. Bir qarasangiz velosipedda Ozarbayjonga ketib qolasiz, bir qarasangiz yana Moskva o'lkalariga ketib qolasiz. Umuman olganda mana shunday dunyo kezishga qiziqish qayerdan boshlandi? Nimadan boshlandi? Yaxshi savol berdingiz. Bunga sabab sog'lik pand berib qo'ygan edi. 2000-yillarda o'sha O'zbekiston teleradio kompaniyasida badiiy jamoalarda ishlaganimda, ya'ni haligi hisobot konsertini mendan nima qilishdi? Men xalqlar do'stligi oralig'idagi o'sha turli millat vakillarini qo'shiqlari bilan davlatimizni o'sha madaniyat, sport va turizmni bog'lashda avvalambor san'at rol o'ynaydi. Shunda o'sha xalqlar do'stligi kuychisi deb meni ko'pchilik nima qilishardi va sport vazirligi orqali men Turkiston saroyida ilk bora hisobot konsertimni berganman. Taniqli san'atkorlar Mirzo Xolmedovlar, Valijon, Shuhratjonlar birgalikda va o'sha paytlarda shodlik ansambli bo'lardi. Dilafroz opa boshchiligida. Ana bular o'sha paytda konsert berganda o'zimni noqulay his qilgan edim va keyin o'sha murojaat qilganimda haqiqatan ham men betob ekanman. Shifokorlarning aytishicha men yurak ishemiyasiga chalingan ekanman. Shunda mana endi ko'rib turibsiz, insonni nima davolaydi? Harakat. Ali buyuk grek filosofi Aristotelning bir so'zi bor. Hamon aytib yuraman. Harakat bu sog'lik demakdir, sog'lik esa harakatdan iboratdir. Ya'ni движение это жизнь, а жизнь это движение. Ana o'sha sabab bo'lgan. Juda yaxshi. Birinchi borgan manzilingiz qayer bo'lgan? Mana velosipedda eng uzoq, birinchi uzoq masofa. Demak, boshdan ozgina gapirib bersam bo'ladimi? Birdaniga men velosipedchi bo'lib qolmaganman, chunki bolaligimizda hammamiz nima turtki bo'lgan shunga? Bolalik paytda hamma yaxshi ko'rgan sport turini tanlaydi. Biz yoshligimizda velosiped minganmiz, ammo o'sha 7 yoshim paytimda men avtohalokatga uchrab 4 yil 45 kun qolibda, ya'ni travmatologiyada yotib chiqqanman. O'shandan keyin o'sha endi o'smirlik chog'larimiz, maktabda o'qigan chog'larimizdan keyin ulg'ayganimizdan keyin bildikki, haqiqatan ham menga sport umuman mutlaqo shifokorlar tavsiya qilishmagan. Mana shu konsertni hisobot konsertdan keyin doktorlarning aytishicha men harakat qilishim kerak edi. Va ana shu harakat orqali men birinchi oldin maqsad qo'ydim.
velosiped tanlash kerak. Sportsmenlarga murojaat qildim. Keyin qanaqa harakat qilishlarini trenerga, ya'ni ustoz tanladim. Ana undan keyin sekin-sekin avvalambor butun O'zbekistonni aylanib chiqishim kerak. Birinchi maqsad. O'zbekistonda aylanib chiqqanimdan keyin 3 marotaba aylanib chiqqanman O'zbekiston vatanimizni. Bilishadi, ko'pchilik bilishadi. Ana undan keyin men birinchi harakat deganingizdek 2015-yil o'zimni sinov maqsadida o'zimni yaxshi ko'rganda, san'atkor bo'lganligim uchun har bir san'atkor o'zining ustozi bo'ladi, yaxshi ko'rgan xonandasi, kumiri bo'ladi. Shuning uchun men Ozarbayjon xalqini va o'sha paytdagi butun xalq sevgan Muslim Magamayev degan qo'shiqchini qo'shiqlarini aytib yurganligim sababli o'shani maqsad qilib Moskvaga borish, ya'ni xotira kuniga. Ana shu 2015-yil 48 kunda faqat velosipedni o'zi men endi chiniqqan edim. O'zimga ishonarli, soppa-sog' ekanman. Doktorlarga murojaat qilgandan keyin siz sog'ayibsiz dedi, olg'a. Ana o'shandan keyin men uzoq manzilni tanladim. Bu kuz mavsumi edi. Oktyabr. Mana yaqinlashyapti 25-kuni xotira kuni. O'shanda men 48 kunda 28-sentyabrda chiqib ketganman. 23-oktyabrda o'yini oldiga borganman. Muslim Magamayev haykali qo'yilish ochilish marosimida butun o'sha Rossiya davlatini butun taniqli san'atkorlari bilan birgalikda chiqish qilgan. Ular meni ko'rib birinchida bu qandaydir bir haligi muxlis velosipedda ketdimi? Sayohatchi deb o'ylashgan. Keyin nimani aytib berasiz, she'rmi, qo'shiqmi deganda men oldin she'r aytganimdan keyin ular demak sizda san'at tomoningiz, qobiliyatingiz bor ekan. Ovozdan, o'sha tembrdan sezishganda buni. Keyin mabodo Muslim Magamayev qo'shiqlarini aytasiz dedi. Aytdim, mayli, agar ijozat bersalaringiz turist sifatida aytib beraman. Aytib bergandan keyin o'sha uyini oldida o'sha Muslim Magamayevning oilalari Tamara Ilichina Sinyavskaya, o'sha opera ustasi. U kishi eshitib hayratda qolib, keyin chiqib kelib, oldi meni ogohlantirdi. Siz turistmisiz? Men aytdim, men turistman dedim. Shunchalik yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'raman. Nega velosipedda keldingiz? Bu ekstremal-ku. Mashinalar ham turtgan. Havo, qor, yomg'ir, ayni kuzda ofatlar. Rossiyada shu paytda qor yoqqandan Qozon shahriga borganda yiqilganman. Endi velosipedni ham bilmaganman. Velosipedni haligi tez yurar, скоростной poyg'ada suradigan shosseynik deydi. O'sha velosipedda borganman. Keyin ana bora mana endi haqiqiy endi mana o'tgan yil Mongoliyaga borganim tufayli sog'lom turmush tarzini targ'ibot qilaman. O'zbekiston san'atimizni, madaniyatini, milliy san'atimizni va undan keyin mana shu sportni velo uchlik deyiladi. O'sha yugurish, suzish va velosiped bilan manzilga yetib borish. Bu triatlon deyiladi, uchlik deyiladi. Mana shu sport va madaniyat va turizm targ'ibot qilaman. Yashang. Xo'sh, endi hozir Husanaka mana shu Muslim Magamayev haqida gapirdingiz. Endi qo'shiq kuylab berdim dedingiz, u yerda bizning studiyamizda ham kuylab berasizmi? Albatta kuylayman, faqat menga bitta tomonlaringiz yoqdi. Birinchi bor men ancha bo'ldi televideniyega kelmaganimga. Yaqindagina men 1-oktyabr kuni O'zbekistonimizda endi butun O'zbekistonimizda ustoz va murabbiylar kuni. Shu kunga men murabbiy qo'shig'ini 25 yil ilgari yoza olmaganman. U paytlarda bilardingiz, shoirlar, bolalarimizni shoiri Po'lat aka Mo'minov rahmatli. O'zingiz bilasiz, Sanobar Rahmonova kuylagan ustozlarni ham Po'lat aka yozganlar. Keyin Po'lat aka bir kun kelib qolib, "Xursandjon, shu dasturingizda men ashulachilarni tanlayman. Dasturingizda sizda ma'noli qo'shiqlar ko'p. Endi men mazmunli qo'shiqlar yaratganman-da o'zim. Otaxonlar, onajonlar, vatan, O'zbekiston vatanim, Toshkentimizsan, shifokorlar, shu kasb. O'shanda meni hamma qidirib yurishardi. Kimda bor mazmunli qo'shiqlar desa, Xursand Sherovga bor edi. O'shanda Po'lat aka kelib, "Xursandjon, bitta she'r bersam, Xudsavetdan o'tdi. Shuni ilhom kelgan paytda kuy yaratasiz." Keyin ilhom keldi, anchada yozdim. Keyin estradada ishlardik. Shu paytda Alisher aka bilan
nima qilib aranjirovka sayqal berib ko'rsak, chiroyli qo'shiq xudsvetda o'tdi, ammo Po'lat aka ozgina nima bo'ldi, yuzimga yetdi. Milliyroq qilsangiz bo'ladimi dedi. Bo'pti deb shu bilan mana sizni studiyangizda efiringizda aytyapman. Yaqinda mana 1-oktyabr kuni buni ijro qildim. Nima uchun? Chunki men sportga o'tib ketib qoldim. O'sha paytda kurash degan qo'shiq yaratgan edim. Muhammad Yusuf she'ri. Muhammad Yusuf rahmatli ham shoirimiz eshitmay ketdi uni. Shu kurash qo'shig'i bilan men dunyoni ko'p mamlakatlarda bo'ldim. O'sha qo'shiq bilan. Keyin mana o'sha qo'shiq qolib ketgan ekan, yaqinda chaqirishdi. Avvalambor hammaga rahmat. Shu mana butun O'zbekistonga endi ustoz, muallim degan qo'shiqni yaratganman. Endi milliyroq qilib buni avvalambor ustozim endi Toshkent davlat teatri san'at dargohining musiqali dramasini bitirganman. Barcha ustozlarimga sahna nutqidan dars bergan, hozirgi kunda hayotlar Basharatxon hoji onaga qolaversa bizni juda Zuhra opamiz bo'lardi. U kishi Olimjonova o'tib ketdilar, Alloh rahmat qilsin. Keyin o'sha Lola Hajjayeva professorlar, avvalambor ustoz san'atkor va aktyor Sherzod aka Pirmatovga yozganman bu qo'shiqni. Ijozat bersangiz ijro qilib beraman. Bajonda eshitamiz, mana mikrofonni olasiz, studiyamizga. Sahnamiz sizga muntazir. Rahmat. Marhamat. ustoz muallim chekib ranju mashaqqat topgan e'zoz muallim shogird boshini silagan sog'lik omad tilagan shogird boshini silagan sog'lik omad tilagan fan ko'kda o'rgatgan oz parvoz muallim fan ko'kda o'rgatgan oz parvoz muallim geçmegen vazladım Okutgan uqtirgan yaxshilikni yuqtirgan shogirdga hamon ustoz muallim kasbi kori muqaddas Alloma ham olgan danas kasbi kori muqaddas
ham olgandan arz hamma ming bor ta'zimda topgan e'zoz muallim hamma ming bor ta'zimda topgan e'zoz muallim Xursand she'r fayzlar. Keling Husan aka. Ajoyib tarona, sozlarni mahv etuvchi, albatta go'zal tarona bo'libdi. Joylashib oling, marhamat. Albatta sozlarimizga biz doim hurmat bajo keltirishimiz kerak. Bu hayot yo'lida qanday natijaga erishaylik, albatta ularning xizmati, mehnati albatta beqiyos, to'g'rimi? Sizga shovqin. Joydan oling. Rahmat. Rahmat. Mana shu tarona uchun sizga rahmat deyman. Ajoyib tarona bo'libdi. Xo'sh, dastur esa davom etadi. Xursand aka, mana shu endi baribir velosiped borasida to'xtalamizda. Mana shu Ozarbayjonga bordingiz, Rossiyaga bordingiz, to'g'rimi? Mana shu yo'lda qanday qiziqarli voqealar bo'ldi? Xavf-xatar qanday bo'ldi? Bir yovvoyi hayvonlar uchrab qolgan bo'lishi mumkin. Hozirgi yoshlarimiz avvalambor men tavsiya qilgan bo'lardim. Menda o'rnaga olishsa bo'ladi. Primer namuna deyishadi. Birinchidan irodali bo'lish kerak. Ikkinchidan mudom inson borki, harakat bo'lish kerak, sport bilan shug'ullanish kerak. Qaysi bir turini tanlamasin. Ikkinchidan o'sha vatanga bo'lgan nima desak bo'ladi? Jasoratli, matonatli inson bo'lish kerak. Masalan, jasorat, matonat deganda mana shu ekstremal holat. Bunga ko'pchilik menga yetishgan. Endi to'xtab turasiz. Hozir bizning savolimiz ikkinchi o'ringa tushdi. Nimagaki bizda hozir qo'ng'iroq bor. Sizga savol berishmoqchi muxlislar. Yo'q. To'g'ridan to'g'ri. Yo'q. Teletomoshabinlarimiz. Shunaqami? Ular bilan bog'lanamiz, a? Bo'ldi. Alo. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Salomatmisizlar? Rahmat kattakon, o'zingiz sog' salomatmisiz? Rahmat singillarim, ukam. Men sizlarni ko'rsatuvlarda men ham bir chiqqanman. Men Soatman Sharipov. Soat aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bugun sizni ko'p eslagandik, Soat aka. Rahmat. Men Xursandjonga savolim bor. Xursandjon, eshitib turibsizmi? Ha, eshityapman Soat aka. Men bugun sizni eslagan edim. Mana ishonmasangiz so'rang. Yo'q, rahmat, e'tibor uchun rahmat. Men hozir televizorda qo'ydim-da. Sizni ko'rib, siz xursand bo'lsangiz, men sizni ismingiz xursand. Men sizni ko'rgandan xursandman. Soat aka, hech esimdan chiqmaydi. Assalomu alaykum. Men xursandman desam, siz o'sha paytda ham juda yumorga ustasiz, san'atkorsiz. Men xafaman deb javob beruvdingiz. Rahmat. Xursandjon, men bir narsani iltimos qilaman. Siz hali men ham hindcha qo'shiqlarni yaxshi ko'raman, aytaman. Siz ham hindcha qo'shiqlar aytasiz. Endi kutilmagan savol iltimos bo'lgandir-ku. Agar mumkin bo'ladigan bo'lsa, birorta bir hindcha qo'shiq aytib beradigan bo'lsangiz, xursand bo'ladigan bo'lsangiz, qo'shiqni eshitib men ham xursand bo'lardim. Rahmat. Albatta aytib beraman. Endi biz sizga sizni izingizni bosib Tamara xonim, onaxonlarimiz, Muhabbat Shamay va Ilyos Mallayevlar, qolaversa juda ko'p san'atkorlar xalqlar do'stligi oralig'idagi ko'prikni qurgan. Biz o'sha paytlar do'stlik kanali bo'lardi. Soat akam ayniqsa o'sha Sharofat Tojiboyeva olib borardilar, Ermatova. Ana shu ko'rsatuvlarda biz Soat akam aytgan edik, o'sha mana o'tib ketdilar Sherqo'zi aka G'oziyevlar, xalqlar do'stligi oralig'ida o'sha ko'prikni qurgan insonlar deb bilaman. Chunki men Hindistonda bo'ldim 2 marotaba. O'sha Hindistonda bo'lgan o'sha sport orqali kurash bilan borganimda haqiqatan hindistonliklar shu O'zbekiston davlatini, xalqini va san'atini yaxshi ko'rib, eng avvalambor Soat akani va Bobomurod aka Hamdamovni va Sherqo'zi akalarni so'ragan. Bular bizdan oldinroq chiqib shu hind qo'shiqlarini ijro qilishadi. Bilaman, qo'shiqlar ko'p bilamiz. Xudo xolasa aytib beramiz. Juda yaxshi. Saodat aka, demak, dasturni kuzatib borasiz, ustoz. Albatta, kuylab beradilar. Rahmat.
man bitta narsani aytayim, man chiqqanda hali man rejissyor, ovoz rejissyori bilmadim, lekin rejissyor Baxtiyorjon bilan. Ha, Shamedov, Baxtiyor aka ustozimiz. Hozir ham sizni eshitib turibdilar. Hozir ham rejissyorlik pultidalar. Baxtiyorjon, agar mabodo meni eshitib turgan bo'lsangiz, sog'lik, salomatlik tilayman. Hozir baribir sizlar meni ismimga monand ko'rsatuvni boshlab, ko'rsatuvni 6dami, 5da kam 6da tugatasizlar-yu. Men shu soatga qarab turgan holatda shu ko'rsatuvinglar nihoyatda zo'r chiqdi. Tomoshabinlar ko'plab sizlarni yanada muxlislarga oshirib, xursandjon. Men sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Xursandman. Ana, rejissyorimiz o'zlari sizga rahmat deyaptilar. Bo'pti, men sizlarga xalaqit bermaydi. Qanaqa boshlagan bo'lsa, mana shu holatda davom ettiraveradigan bo'lsanglar, bir necha kunda, bir necha vaqtlardan keyin mabodo Xursandjonning imkoniyati bo'lsa, bitta qo'shiq aytib beradilar, kincha degan umiddaman. Albatta, albatta. Keyingi qo'shiq, xudo xolasa, kincha bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Shoshilmaymiz. Hali bergan savolingizga javob beraman. Albatta, u savoldan keyin albatta dastur davomida bo'ladi. Xudo xolasa, nasib bo'lsa. Xo'p. Nasib bo'lsa, hozir biz texnik jihatlardan ham ko'rib chiqamiz. Soat aka, qo'ng'iroq uchun rahmat, ustoz bor bo'ling va tez fursatlarda mana shu o'rindiqda sizni ham ko'rish istagimiz bor va tomoshabinlarga mana shu yaxshi bir kayfiyat taqdim etasiz degan umiddamiz. Salomat bo'ling. Xo'sh, bizda izlar qisqa reklama bor. Reklamadan so'ng albatta boyagi savolga to'xtalamiz. Yo'llardagi xavf-xatarlar haqida. Demak, kuzatishda davom eting. Ayzar dastur davom etadi. Salom Toshkent dasturini tomosha qilyapsiz va studiyamiz mehmoni mana shunday serg'ayrat inson Xursand Sheripov. Xursand aka, boyagi savolimiz chala qoldi. Ana endi to'xtalsak, yo'llardagi xavf-xatarlar haqida, ana shunday ekstrem holatlar haqida. Endi qarang. 10 marotaba uzoq manzillarga harakat qilgan bo'lsam, shu 10 yil ichida 8 marotaba masalan o'sha Muslim Magamayevga bag'ishlangan bo'lsa, bu yil ham mana eng uzoq joy shimol tomonga bordim. O'tgan yil sharq tomonga bordim. Mongoliya, Oltoy o'lkalari, Mongoliya orqali Ulan-Batorga borib, Xitoyni kezib o'taman dedim. Endi bilasiz, hamma joyda qonun qoidalari bor. Orqaga qaytib, Sibir orqali Vladivostokka borib finish qildim. 200 kilometr qolgan Naxotkaga borib, Yaponiyaga o'tmoqchi edim. Yomg'ir, qor boshlandi. Qaytdim orqaga. Bu yil ham shimol tanladim. Moskva orqali butun shimolni, o'sha Finlandiya, Norvegiya bojxonalari, tamojnilarigacha bordim. Rossiyaning oxirgi nimalari. Ana shu yerga borganimda men o'ylamagandim. Men o'ylagandimki, haqiqatan ham to'g'ri tanlash kerak. Geografiyani birinchida yaxshi bilish kerak, tarixni yaxshi bilish kerak, keyin xalqi va o'sha muhitni. Men muhitni to'g'ri tanlagan ekanman, chunki mart oyida chiqib ketgan bo'lsam, bizda endi salqin haligi iliqlik boshlangan, ammo u yoqlarda qor, yomg'ir. Shunda Qozog'iston o'lkasiga kirganimda, o'sha aprel oylarida iliq, baribir sovuq shamol, qor. Ro'za mahalida men 10 kun ro'za tutib O'zbekistonda, 20 kunni Qozog'iston o'lkasida tuproqlarda o'sha Aral Orol degan joyga bordim, haligi quriydigan orol. O'sha yerga borganda keyin o'sha hayit nimalarini, bayramlarimizni kutib oldim. Navro'zda Turkistonda bo'ldim va aynan o'sha hammasi rejalangan. Bizda endi meni kuzatuvchilar bor edi, chunki hammasi qonuniy davlatimiz nomidan. Shunda o'sha Moskvaga borgandik, Moskvadan keyin men o'sha geografiya qarta bo'yicha shimol tomonni qolib ketgan edi. Shimol tomoni. Ana shunda men haligi ekstremal deydi. Nima deydi? Haligi xavfli tomonlar. Men o'rmonning ichida kunlik yurishlarim 200 kilometr, 220, 250 gacha ham yurdim kunlik. Chunki shunday joylar bordiki, eng yaqin joy 176 kilometr. O'ylang, 176 kilometr orasida bitta zapravka, gaz zapravkasi va kafe bor ekan va o'sha yerda iltimos qilganman, yotib qolsam bo'ladimi, palatkalarim bor, qo'ysam bo'ladimi? Chunki u oralarda meni kutib oladigan odamlar yo'q. Meni kutib oladiganlar faqat markaziy shaharlarda. Shuning uchun o'sha 176 kilometr oralig'ida ertalab azonda turib yo'lga tushganman. Keyingi masofa 220 kilometr. Ana shu oralig'ida faqat o'rmon, ikki tomoningiz o'rmon, yo'l tekis
mashinalar, haligi uzoqqa yuradigan mashinalar soat 9lardan qatnay boshlaydi. Ammo 4:30-5da chiqqanman. Bu yoqda nima yorug'. Belinoch deyishadi, haligi nima yo'q, qorong'ilik. O'sha tomonlarda. Keyin ashula aytib ketaverganman. Shu 170 kilometr yozib qo'yganman. O'sha joyga kelganimda endi choy ichkim keldi, choy ichaman deb velosipedni qo'ydimda, joy qidira boshladim. Joy yo'q, hamma yoqda yo'l, faqat o'rmon. Shunda velosiped ag'nadi, termiz yorildi, choy to'kildi, nima qiladigan nimalarim tugagan edi. Obed qilib bo'lgan edim. Shunda nima qilishni bilmay qoldim. O'yladimki, yana 30 kilometr yurganimda o'shanga yeta olamanmi, yo'qmi? Shu yaxshi ham menga o'rgatishgandi, velosipedda bayroqlarni qo'yib yurgandim. Avvalambor O'zbekiston bayrog'i, keyin yon qo'shni Qozog'iston bayrog'i va Rossiya o'lkasi bayroqlari bilan ketganimda, shu bayroqni ko'rgan odamlar to'xtar ekan. Shu bayroq, bu o'rmon ichida bayroq nima qilyapti ekan deb, bittasi o'tib ketib qaytib keldi. Qarasam, o'tiribman, nima qilishni bilmadim. Endi qo'lga yuvadigan, yuz yuvadigan suv bor edi. O'sha suvdan foydalanmoqchi. Shu mahalda shu odam menga o'rmonchi ekan. Oldin hayratda qoldi. Yolg'iz nima qilib o'tiribsan? Sayohatchimisan dedi. Ha, sayohatchiman dedim. Manziling qayerga keldi dedim. Aytdim, Murmanskka ketyapman dedim. Oho, sen bilasan qayerga kelding? Ayiqlar bor joyda. Men o'rmonchiman. Qayerda ayiqlar? Endi ayni bahorda ular bolalarga bo'ladi. Ular uxlaydi ayiqlar. Qish mahalda chiqishadi. Qor bor. Shunda falon joyda ayiqlar bor, bo'rilar bor, haligi bug'ular bor, los yugurib chiqadi sizga. Bo'rilar bor. Keyin o'yladi u, hech narsani so'ramadi-da, bayroqni ko'rib, "Samanna cho'chima, men o'rmonchiman, men seni olib borib o'yimga tashib kelaman" dedi. 30 kilometr yurasanmi? Yuraman. Shunda 30 kilometr joyga olib borsa, shu buvalari joyida qolgan, o'zi meni tashlab ketvordi. Mana shu yerda yotib dam olasan, mana shu yerda yuvinasan, kirlaringni yuvasan, ertalab ozonda turib ketasan. Shunda bu borib, meni Xudo asraganini qarang. Agar men bilmay o'sha yerda palatga qo'yganimda, kechda qolganimda, endi bilasiz, bu xatarli joy. Endi yop-yorug', qorong'ilik yo'q. Ammo o'sha mahalda yo'llarda bemalol chiqadi. Oldingizda chiqadi, o'rmonda shunda qarab tursam, bug'ular chiqib turishadi. Velosipedchi bo'lganimga to'xtayman, baqiraman. Menga o'rgatishganda baland ovozda baqirishingiz kerak, cho'chitish kerak yoki haligi nimalar urib urinishingiz kerak. Haligi konserv nimalarini, qutishlari qilib olgan dedim. Ana shu meni asrab qolgan. Ajoyib. Xursand aka, endi qarang, vaqtimiz tobora yakunlanib boryapti-da, lekin ishonchimiz komil, Saodat aka hali ham Xincha qo'shiq kutyaptilar. Bu Xincha qo'shiqni jonli taqdim etasizmi yoki bo'lmasa musiqalari bilanmi? Yo'q, men o'zi birinchidan sizlarga katta rahmat. Sizlarga nima Dilafruzxonga ham katta rahmat shu ko'rsatuvga taklif qilgandan. Men o'ylamagan edim. Menga aytishgani yo'qdi, siz borib jonli etasiz deb. Ammo sahna talab qilgandan keyin jonli etish kerak. Endi men siz bilasiz, endi siz ham san'at dargohini bitirgansiz, teatr san'ati. O'sha mahallarda men endi aktyor, musiqali drama aktyorini asosiy bosh rollarini o'ynab, o'sha qahramon deydi-ku, Gulsarani o'ynaganman, o'sha Ibrohim otalarni ko'p. Keyin o'sha Uziyer Gajibekovni Arsh malalarini, o'sha masalan Maysaraning ishlari, keyin mana borgan sari endi qo'shiqchi bo'lgandan o'zim ham O'zbekiston radiosida fonetikada mazmundor qo'shiqlarimdan o'zimni yaratganlarim 30 ga yaqin ashulam bor. Undan tashqari 50 ga yaqin kompozitorlarning qo'shiqlari, o'zimizning kompozitorlar va xorijiy mamlakatlarning do'stlik ko'prigini quruvchi o'sha sharq taronalari deydi-ku. O'sha qo'shiqlar magnit tasmalariga tushirganman. Endi Saodat akamni avvalambor bugun o'zim eslaganimda xursand bo'ldim. Shuning uchun jonli etishga men o'zi fonogrammadan haligi musiqa ovozsiz deyishadi, minus deyishadi. O'shanda ko'proq hozirgi zamonda endi taraqqiyot shunaqa bo'lib qoldi. Musiqani o'ziga. Shunda musiqadan. Agar bilganimda o'sha musiqalarni ham nima qilgan bo'lardim. Endi men musiqa bugungi nimada muxlislarimiz ko'pi kuzatib turishibdi. Mana endi otaxonlar, onajonlarni aytib o'tirmayman-da, yana vatan haqida qo'shiqlarim bor. Jonli etish kerakmi?
bir shingil kuylab bersangiz ana undan man keyin o'zi ozgina sizlarga ham haligi imtihon topshiryapman nima desa bo'ladi raspevka degan narsalar bor keyin teatrni eslash kerak o'shanda diapazonlarni ishlatish kerak postanovka голоса deydi mayli man endi papuri qilib bersam papuri deganda terma nimalar agar ijozat bersangiz man shu qo'shiq aytishda ustozlar o'rgatgandek jonli ijroda tikka turib aytsam ajoyib bo'lar edi marhamat yo'q piray kimni ko'rib turibman oyxon qizim nima qilib yuribsiz oh qarang a Muslim Magomayevni qo'shig'i yodimga tushdi море вернулось говором чаек песни прибоя рассвет пробудив сердце как друга море встречает сердце как песня летит из груди о море море преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с собой. Dengizlar. Qani endi qizim Oyxon, ammangizni ko'rmadingizmi? Maysaraxonni. Oy cho'pon. Cho'pon. Maysaraxonni qidirib yuribman. Vasiqasi bor endi. Oyxon menga zor endi. Maysaraxon osh damla. Shu tun menga zor endi. Shu tun menga zor endi. Asure? Olimla do'st kaltni kavlab ko'ring ham yo'lni. Emeri ham yolda olmay qo'ying jonimni. Choy qo'yasizmi? Jon Azizaxon har tunda qilsam yallalo oh o'rgilayin deyman jonim berayin deyman oh o'rgilayin deyman Sultonbek Asqar ey Asqar neredesin dostun dost olsun düşmanın gözü kör olsun hardasan ben geldim Zebi hay Zebi ay güzel Zebi sen burada ne kılıyorsun ne ediyorsun burada Aktarıp taktım seni sen de mi sevdin yar beni gör ne haldir görmür gözüm gözlerimden dünyanı gör ne haldir görmür gözüm gözlerimden dünyanı gel gel maralım sen gel ceyranım sen gel gel maralım sen gel gel ceyranım sen seni sevdim yar seni sevdim gözüm görmez dünyanı seni sevdim yar seni sevdim kalbim bilmez dünyanı gel gel maralım sen gel ceyranım sen gel gel maralım sen gel gel किसी पत्थर की मूर्ति से मोहब्बत का इरादा है परस्तिश की तमन्ना है इबादत है इरादा है मामा चोली
Sondir! Gopal! Gopal! Axir men seni do'stimman. Men senga kasumni ichgandek berib ketuvdim senga. Radxani nima qilib qo'yding? Xatlar yozgan ekansan. Do'sti do'sti na raha, pyare pyare na raha, zindagi hamma tera e'tibori na raha. O'sha paytlarda Soat aka Gopalni ijro qilganingizda men Sondir edim, ammo o'rtamizda radhi bo'lardi. मुझे इश्क है तुझसे मेरी जानी जिंदगानी तेरे पास मेरा दिल है मेरे प्यार की निशानी दोस्त दोस्त ना रहा प्यार प्यार ना रहा जिंदगी हमें तेरा एतबार ना रहा एतबार ना रहा नमस्ते Toshkent Aferin. Xursand Sherif azizlar. Uzr so'raymiz endi. Go'zal, go'zal. Ha? Sizga musiqa ham shart emas ekan o'zi. Yo, men endi bilganimda oldin tayyorlanib kelardim. Haligi aytadi, mono spektakl bo'ldi hozir qisman. Xo'sh, bizda bir noma bor. Mansurbek, yaxshimisiz? Kunlaringiz xayrli o'tsin. Uzr sherigingizni tanimadim, iltimos tanishtirsangiz, chunki men hozir keldim. Ko'chadan televizorni endi qo'shdim, endi yoqdim deyaptilar. deb qo'ysam. Muazzam Ibragimova bizni ashadiy muxlislarimizdan, bizni Qozog'istondan tomosha qiladigan muxlislarimiz ham bor. Xo'sh, ularga bizni endigina tomosha qilganlarga aytib o'tishimiz kerakki, Azizaxon, demak bugundan boshlab bizda o'z ish faoliyatini boshladilar. Demak, Salom Toshkent oilasiga yangi bir boshlovchi kelib qo'shildi. Bu bilan albatta biz barcha muxlislarimizni ham tabriklashimiz mumkin. Mana shunday bir kayfiyatni sizga ilinamiz. To'g'rimi Azizaxon? Albatta, juda ham to'g'ri aytasiz. Mana shu tabassumlarim va mehrli so'zlarim bilan endi hamisha xonadoningizda ekranlar orqali mehmon bo'lamiz. Albatta. Husan aka, sizga rahmat deymiz vaqt ajratib kelganingiz uchun. Albatta, dasturimiz ham o'z yakuniga yetib keldi va mana shu yakundan oldin ustozga bitta minnatdorchiligim bor edi. Mana shogird sifatida biz izlaymizda qaysi insonni o'zimiz uchun namuna sifatida olsak va bunda nimaga e'tibor beramiz bilasizmi Mansur? Insonda turli xil qirralar bor va hamma ham o'zidagi ko'p qirrani ocha olmaydi, kashf qila olmaydi. Lekin mana ustozimiz ham sport taraflama, ham opera tomonlama, ham mana bir qancha tillarda gapiryaptilar. Ijod deysizmi, aktyorlik mahorati deysizmi? Juda ham o'zim uchun bugun bitta namuna oldim. Men ham istaymanki, mana shu yoshim ulg'aygani sari ko'proq qirralarimni ochishni va teletomoshabinlarimiz ham aynan shu niyatda bo'lishsa kerak. Albatta, shunday. Va olganda mana shunday shijoat hech qachon tark etmasin deymiz Xursand aka. Kuch-quvvat. Quvvat tark etmasin. Bugungi kunda mana shunday ko'plab davlatlarga velosipedda boryapsiz. Yana yangi marralarni zabt etishingiz tilakdoshimiz. Ayzar, Salom Toshkent dasturi o'z yakuniga yetdi. Biz ko'p gapirib o'tirmaymiz va dasturda mana shu nuqtada yakunlasak-da va Xursand Sherifdan Vatan haqidagi qo'shiqni tinglasak, ana shu qo'shiq ila yakunlasak. Hop, bu Vatan qo'shig'im ham to'g'risi bugungi sizni ko'rsatuvingizga haligi bo'lib qolsin premyera. Chunki bu qo'shiq haqiqatdan ancha yil bo'lganida ijro qilib yurganman. Yaqindagina o'sha tasmaga tushirdim. Mana bugun muxlislarga ijro qilib beraman. Juda yaxshi. Qani marhamat, bo'lmasam yana bir bora mikrofonni olasiz. Salomat bo'lasiz. Jahonda men tug'ilgan o'lkadek hech bir diyor o'lmas. Bu yog'liq bog'i gulshan ham, bu yog'liq gulzor o'lmas. Vatan
yerda